Ani bitta лох chada Man ham лох emasman-da, вообще-то. Yozib qo'yaman. Yozib qo'yma. Surat qilib qo'yaman Surat aslida. qilib qo'yma. Между прочим. Surat qoldimi o'zi? Lamborghini ham surat qoldi. "Bye bye, я делаю стресс", deyapti ani. Chiqqin. Bu yolg'onchi dunyoga sizu biz bor yo'g'i 5 kunlik mehmonmiz. Ana shu yolg'onchi dunyoda insonni ikki donagina chin do'sti bo'lar ekan. Bittasi Olloh bo'lsa, ikkinchisi sizu bizni yorug' dunyoga keltirgan zotlar, onaizorlarimiz. Olloh sizu bizni ruhimizga parvona bo'ladi. Onalarimizchi? Onalarimiz hali tug'ilmasimizdan to o'zlari qabrga ketgunlaricha boshimizda parvonalar. Ilohim, o'tganlarini Alloh o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Borlarini umrlarini ziyoda qilsin. Yaxshi kunlarda, to'ylarda qo'llarini duoga ochib turganliklarini ko'rish sizu bizga ko'p yillarga nasib etsin. Oqibat degan bir gap bor dunyoda. Lekin oqibat bilan oqibatni ham farqi bo'lar ekan. Ona farzandiga beminnat oqibat qilar ekan. Farzandim mendan keyin qolsin, uni bo'lsin deb oqibat qilar ekan. Lekin farzandni oqibati omonat oqibat bo'lar ekan, minnatli oqibat bo'lar ekan. Bugun bor, ertaga ko'ramanmi, yo'qmi, keyin ikki og'iz yaxshi gapimni ayamay deb oqibat qilar ekanmiz. Bugun kelib, erta ketguvchi mehmonga qilganday oqibat qilar ekanmiz. Agar so'zlarim dilingizga og'ir botgan bo'lsa, shu so'zlarni isbotini qabristonga borib ko'ring. Hattoki o'sha qabr toshlariga ham jimjimador qilib minnat bilan yozib qo'yilgan aziz farzandlaringizdan esdalik. Qarang, hattoki shu qabr toshini ham minnat bilan qo'yar ekanmiz. Uni biz qo'ydik deb qo'yar ekanmiz. Gohida shu chin do'stimizni ham qadriga yetamiz, gohida yo'q. Gohida yarim tunda uyimizga kelamiz, darvozani astagina ochib, hech kimga bildirmay kirib ketamiz deymiz. Lekin bizni kutib o'tirgan bedor onaizor bizni kelganimizni qadam tovushlarimizdan emas, yuraklari bilan sezadilar. Bir og'izgina so'z aytadilar: "Bolam, keldingmi?" Gohida shu bir og'iz so'z ham bizga og'ir botib ketadi. "Ha, onajon, keldim. Yosh bola emasmanku, uxlorsangiz bo'lmaydimi?" Ey azizlar, o'sha onaizor mangu uxlab qolganlaridan keyin.